Hayot sınavları egdi qaddingni. Ko'rdim, silliq yuzing sal burishdi. Onajon, sezdingmi yo sezmadingmi? Qara, sochlaringga oqlar tushibdi. Deding, yashayapman axir sizni deb. Aziz farzandlarim, o'g'il qizni deb. Ming afsus, eh, ming afsus ona bizni deb. Qara, sochlaringga oqlar tushibdi. Bizning hissamiz bor bu oq tolada. Ulana amakimdan eshitamiz, kelin amak. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Rahmat, xush kelibsizlar. Ana bugun bizlarni turmush qurganimizga ham ancha yillar bo'lib qolibdi. Yosh yigit chaqisha deb yurib-yurib yurgan ekan. Qarasak, o'sha yoshimiz ham ancha keksayib qolgan ekan. Ana bugun o'g'illarimiz Rossiyada bo'lsa ham onasini shunday hurmat izzat qilib, shunday yaxshi kishilarni chaqirib, bayramdan tabriklab o'tgan ekan avval farzandlarim, Xudo uzoq umr bergan bo'lsin. Oilalarda tinch salomat bo'lsinlar. Shularni ustlarida onasidan biz ham xizmatda bo'laylik. Ayolimizga Xudo uzoq umr bergan bo'lsin. Farzandlarimiz sog'ligini ko'rib yurish nasib aylagan bo'lsin. Kelasi yillarga ham hammani Xudo shunday tug'ilgan kunlarga yetish nasib aylagan bo'lsin. Ana endi farzandlar nomidan qizimizdan kishiga bir duo qilishimiz kerak. Ey, yasha qarab bir duo qilsin. Ana bu. Ya, to'g'ri, faqat chiroyli qilib. Ha, mana shular mana. O, qara, qasanglar. Bitta peshonalardan bitta pastdi. Ana shuna, ana bunday boshqacha bo'ladi-da. Ajoyib go'zal tarbiya qilgansizki, ularning nazaridan chetga qolmasdan mana bizlarni shoh dizaynni taklif qilib, sizlarni tabriklash bizga nasib qilgan ekan. Bu uchun sizga kattakon rahmat. Albatta, bu otani uyda, xonadonda boshqacha bo'ladi. Otani qattiq qo'yligi, joyi kelsa erkalaydi, joyi kelsa xafa qiladi, lekin chiroyli tarbiya qiladi. Har bir karvon boshida bir sarbon bo'lar. Osha sarbon karvonlarga posbon bo'lar, sizga atab she'rlar yozsak doston bo'lar. Hayotimda sarbonim siz jonim dedim. Alamlarning qarshisida bosh egmagan, sinovlarning qarshisida bosh egmagan, armonlarning qarshisida bosh egmagan, g'ururlari osmonim siz jonim dedim. Bolam deya halol luqma tishlatganim, nasihatlar yuragimni xushlatganim, qo'l uzatsak yulduzlarni ushlatganim, g'ururlari osmonim siz jonimdadam. Yana bir bor tug'ilgan kun ayyomi muborak bo'lsin. Ilohim baxtlarga ko'z tegmasin. Sizlarning yoshga yetishib bizga nasib bir o'zaylasin. Ana endi jigarlardan bir shirin tabrik eshitamiz. Kimdan boshlaymiz? Yosh kattalardan bo'lsa, hammadan yaxshi bo'laylik. Yangajon keling. Assalomu alaykum hamma nash qarindosh urug'lar, jiyanlarim, ovsinlarim, kelin nevaralarimiz, hammalaringiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nasha bobaji qaynisinglarma tug'ilgan kunlari ekan bugun. Bular yuzlardan oshib yursizlar, bova, momo bo'lib nevaralarni, averalarni baxtini, kamolini ko'rib. Shu musofir yurtda yurgan farzandlari sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Yaxshigina ishlab kelib, yaxshi niyatlarga yetib yursinlar. Ammo ertaning ketidan kelib qolar shom. Faqat rahmat ichra yotma yoshlar. Sira qaytib kelmas. Bugungi ayyom. Qaytib kelar vazanim qiymat qolmas. Muhlat o'tib borib tilar paymona. O'tgan bu oningni qaytara olmas. Na afsus, na tayyoki, na bir bahona. Hurmatli aziz mehmonlar, mana bugun yanga, mana katta ovsinim Habbaxonni tug'ilgan kunlar ekan. Men shu fursatdan foydalanib, o'z nomimdan, oila a'zolarimiz nomidan, mana shu Chorg'uliq qishlog'ida yashovchi yo'ldoshlar savollarisi nomidan bu qishga uzoq umr, sihat salomatlik, baxt saodat tilayman. Yangam 100 yoshlarga kirganda farzandlari doimana chiqishini quvonib, sizni juda yaxshi ko'raman. Duodasiz men uchun Oz qarab tursam, hozir gurrung, chaqchaq, g'ibat avjida. Hoja, xursandmisiz? Hatto patsoching shim
O'g'lingiz mana Telegramga bir qator o'zlarini dil izhorlarini yozib yuborganlar. Men sizga shuni o'qib beraman sizga, maylimi? Balki hayotim arzondir onam, lekin bu dunyoda qimmatim o'zingiz. Balki orzularim armondir onam, lekin bu dunyoda jannatim o'zingiz deb yozib yuborgan ekanlar. Bu siz uchun onajon. Ana endi amakini taklif qilamiz, keling doka. O'g'laringiz aytdilarki, bir qo'shiqni tashlayman Telegramingizga, shu qo'shiqni qo'yasiz, otam bilan onam o'ynashar shart dedilar. Keyin qolganlarga navbat berasiz dedilar.